narsadan yomon jahlim chiqib ketyapman de Nastrina. Bu mi? Nimadan bilasizlar? Telegram kanal ochib oldi kimdir mendeki. Instagram'a bittasi ochib olgan 20 mingtami odami bor. O'rnimga savol javob qilib, bir narsalar qilib o'tirgan ekan. Yana bu Telegram kanalim, Instagram'dagi profilim reklama olishiga o'lib qoldim, lekin boru. Sizlar shunchalik lo'x bo'lmanglar. Reklamaga pul tashlayotganda kartada ism chiqadi-ku. O'zim ismim Abdullayeva Gulzoda chiqadi. O'sha sal bilib tashlanglar, pulni yerdan supurayotgan bo'lsanglar ham, misol uchun ertaga meniki, menga tashlamagansan, sen qo'lingdan hech narsa kelmaydi menga nisbatan. Shunchaki o'zingizlarni pulingizga achiniglar, ozgina bir e'tiborliroq bo'linglar. Nahotki odam shunchalik birini ulug' qilib pulini olishi mumkin. O'shaning uchun ehtiyot bo'linglar, unaqa fake akkauntlardan, Telegram kanallardan ham ehtiyot bo'linglar. Baribir eski shopirman-da, 12 yil oldin bilsanglar radarlar bo'lmasdi. Endi oldingi okalar bilishadi. Pistoletni otib turishardi, ayniqsa men bir pirovalladan yurganda gayli bekinib turib pistolet otardi-ku. O'shalarni ko'rganimizda bizim shopirlar bir-biriga margatsi qilib, necha kilometr bo'lsa qo'lini 5 yoki 2 qilib ketardi-da. Hozir yo'l tarafida Nexus uchib turgan ekan-da, margatsi qilib qo'limni 5 qilib ketsam endi yangi shopirlar chunmasdan o'tib ketyapti. Eskilari rahmat deb ketyapti. Shunaqa g'alati bo'lib ketdim. Baribir bir-biriga yaxshilik qilgan yaxshi. Bekor yoz radarga tushib, balon pul to'lashadi o'ylayman. O'shaning uchun yangi shopirlarga yetib qo'yaman. Agar sizlarga qarama-qarshi ketayotgan mashina farasini margatsi qilsa, oldida mashina bo'lmasa, bu degani yo'lingda radar bor. Ko'zingni qisib sekinroq yurgin degani. Nimaga faqat negativligi javob beras? Biz ham sizni yaxshi ko'ramiz. Har doim o'qimiz SMS'imni deb yozotgan pechenkalarimiz sizlarni SMS'larni o'qiyapman va sizlarni SMS'lardan kuch olgan holda shu negativligi javob beraman. Sababi sizlar meni qanday bo'lsam shunda borimcha yaxshi ko'rasizlar va har kuni kuzatib yurasizlar. Negativchilar har doim siqilib nima desam bo'ladi? Yaxshi qo'yayotgan mani baxtli kunlarimdan nervichit qilib nimadirdan ayib topib, ha shunaqa deysanmi kutib yurishadi. O'shaning uchun ularni ham chiroyli javobi bilan joyiga o'tkazib qo'ygim keladi-da. Ha nima desam bo'ladi? Yaxshi odam bilan urushmayman-ku. O'shaning uchun mana shu negativchilarni fikrini o'zgartirish uchun men shunchaki javobim bilan yedirib qo'yish uchun har doim shularga birinchi o'rinda javob bergim keladi. A to ani qo'lidagi cho'pini olib hamma yerda kuvlab yuraveradi. Odam bitta narsani bilgisi kelsa bilasizlar, hamma joydan "Mana bu nimaqamikan" deb yuradi-yu. Tipa tavo. Sizlar hozir martingizga gapini shantaj qilaman. Soylaqon. Mana siz turdingizmi? Mana eshigingizga ro'yni turibdi-yu. Hali ochganim yo'q, tekkanim yo'q. Ana qarang. Mana tekkani endi ochyapman. Hazır hocam. Bizi kırılgan. Tek yönüm yok değilim. Hadi dedi ki. Hadi. Kuldurayı. Hadi. Uy şu an uyuyalı şimdi. Bize sinema yetip geldik. Baya. Vay. Ay. Aşağıla manu. Uzun mu aşağıla manu. Apağı. Hadi. Kelganimga